O'g'lim bu ishda aybdor emas. Ishonchim komil, uni aybi yo'q. Buni tergov hal qiladi. Cho'ntagida millioni bor forumga o'xshaysan. Million nima qilas? Milliarddan gapiray aka. Tonke. Iloh. Beginan chimildig'iga kirish odati yo'q men. Menda bor. Nima bor? Bunga fikr bor. Uni ehtiyot qiling bolam. Qizimni sizga, sizlarni Xudoga topshirdim, topshirdim. Ketinglar. Yolvoraman, uni qutqarib qoling. O'lib qolsa-chi? O'ligini olib ketib o'zim ko'maman.